Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qarang, men so'ramay kirdim-da sizdan. Siz Dilnoza Kubayevami? Chunki juda ham orqangizdan anardan jonboshidan qarab qarab kelyapman-da. Adashyapsiz, manimcha. Man Dilnoza Kubayeva emasman. Siz yo'q, man bunday bir tomon bunday qarang, bitta jonbosh. Ya Dilnoza Kubayevasiz-ku, ko'rganman sizni kinolarni. Adashyapsiz, man metiskaman. Nima tiska? Metiska. Metiska doktormi? Yo'q, doktor emas. Nima? Metiska bu mani brendimni nomi. Metiska. Siz brend yasaganmisiz yo sotib olganmisiz brendni? Yo'q, sotib olmaganman, shunaqa deb nomlaganman. Ha, yo'q, Dilnoza Kubayeva lekin jomon o'xshayapsiz, to'g'risi. To'ya, men ishonmaysiz, tashqari qarab Qog'oz. Oyam qoshyapman. Oyoq emas, oyoq kiyimi. Yo, men partinkani ustidan qoshyapman-da, bo'lmasa oyog'imda tomiri jiyilib qoladi-da, shunga nima qildim. Ha, keyin Birinchi marta ko'rishim bunaqasini. Xohlasangiz men chopon ustidan qoshiyman, qo'lim o'tadi. Yo'q, unda o'tadi bilaman, lekin oyoq kiyim ustidan oyoq qashsan anaqaroq. Man bunisi ham quchyapti, qarang, bunisini ham. Voy, ajoyib ekan. Yo, to'g'risida men. Hazillashyapsizmi? Yo'q. Ana qarang, men sizni Dilnoza Kubayeva deb somon qo'ysam, u ana qilasizmi deb aytdim-da. Yo'q, man modelman. Modelmisiz? Ha, modelman. Qarang, ozroq pul yordam qilib tura olasizmi agar? Men to'g'risi aytaman, hazillashib kiruvimda, qani sizni sinayman dedim-da. Ko'zingizga qarasam, to'g'risi aytaman, ko'zingizda mehr bor ekanda, yaxshi ayol ekansiz. Shunga ozroq bir 100 ming yordam qilib tura olasizmi? Atigi 100 mingmi? Ha, 100 ming berib turing, bo'ldi. Men unday ko'p so'ramayman, to'g'risi. Kartangiz bor? Yo, naqd yo'qmi, naqd pulimiz? Yo'q, naqd yo'q. Mayli, kartamga bo'lsa ham tayinlab. Bo'ldi, tashlab boring kartangizni menga. Nomerimni yozib olasizmi? Qachon tayinlaysiz? Tashlaymi? Yo, hozir tashlang, hozir kerakda menga, keyin kerak emasda u. Ha. Shunga aytib turing, to'g'risi aytsam. Ha, tuppa tuzuq oylik bola ekansiz, ishlasangiz bo'lmaydimi? Yo, men ishlayman. Ha, ishlaysizmi? Onam borda, meni quloqimda girja borda. Quloqda kirishi bo'lmaydi-yu. E, quloqim yaxshi ko'rmaydi deganim. Quloq eshitadi, ko'rish emas. Eshitmaydi deganim quloqim. Qarang, bir mana quloqim ichidan anov chiqqanda. Bo'ldi, ko'rsin, shart emas. Shu shunga to'g'risi men kasalligim borda, mana o'ng qo'lim mana chap qo'lim farqqa bormayman, mana chap qo'lim deb esimdan chiqib ketadi. Shunga to'g'risi men kasalligim borda, menga doktor spravka bergan. Yo'q, manimcha sizni miyangizni davolash kerak. Ha, kichkinaligimda jig'ilib tushganmanda, shundan beri ana miyamda qatiq jiyilib qolgan, qatiq og'a ertalab kelib kasaga solib ichamizda qatiqni. Shunga anaqa. Sut ichasizmi siz? Yo'q. Sutingiz bormi sizning? Yo'q. Bizlar sutimiz juda ko'p. Yo'q. Ha, sut olasizmi? Siz sotamiz agar.